Siz dünya teşviklerden çerçediniz mi? Hayat ki bulunan kızılışınız kalmadı mı? Sizinle sınavlar uğrap aldı mı? Kaygırmayın. Çünkü kaygı bağır ağlarını sahraya, dünyanı ise zulmetge eğlendirdi. Siz kanca kaygırsanız ham, ökünseniz ham, bu masalanın içimine yakınlaşmaydı. Bu ipsiz kömülünüzünü çırağıyla sabır ile cilalayın. Sabır kılın. Qiynalgan odamning dardiga malham bo'ladigan shifo bu sabr. Siz sog'indingizmi? Bilingki, Alloh taolo barcha sirlarni bilguvchi zotdir. Siz yaxshi ko'rgan insonning egasi ham Alloh taolodir. Yuraklarga amri o'tadigan yolg'iz buyuk zotdir. Allah onun yüreğini siz sorgan tarafga burup koya aladı. Siz qarzga botib qiynaldingiz mi? Unda o'ylangchi, sizni boy yoki kambag'al qiladigan rizqingizni o'lchovini belgilab qo'ygan kim? Albatta Allohdir. Qiynalgan vaqtida o'ziga yaqinlashgan insonga o'ylamagan joydan rizqini yetkazishlikka Qur'onda va'da bergan. Mening peshonamdagi Alloh bekitgan rizqimni hech kim tortib ola olmasligini bilganimda yuragim taskin topdi degan ekan olimlar. Ah, 2019 ham orqa miya yaxshi edi. Kemo 2021 kishi aynib 20 da, mo karantin payt doktorga borib tekshirtirsak, shu orqa miyani qurib qo'ygan deb nima qilindi deb tashxis qo'yildi. Assalomu alaykum. Mana men yonimda o'tirgan ukam Nodirbek. Assalomu alaykum, azizlarim, yaxshimisizlar? Kunlaringiz xayrli, barakalli bo'lsin. Oilangizga, o'zlaringizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik azam tilayman. Azizlarim, bugun yana mana bir 3-4 ta oilaga Rishton shahrida, Bog'dod shahrida shu ko'mir tarqatdik iloji boricha 1,5 tonnadan 1 tonnadan qilib, endi haqdorligiga qarab, borgan joyimizda qanaqa sharoitiga qarab iloji boricha taqsimlab beryapmiz azizlarim. Kecha shu Furqat tumanida ko'zi ojiza senimiz Xoldaxonning uyidan chiqqandan keyin Uchko'prik tumanida bir jigari serroz bo'lgan bir oy oldin vafot etgan bir ukamizni oilasiga 1 million so'm yordam berib o'tkazdim azizlarim. Va albatta sizlar sabab, sizlar qilayotgan ehsonlar sabab undan tashqari yana 3 ta oilaga Bog'dodda, Rishtonda shu ko'mir tarqatdik. Shu bir oilaga men bordim azizlarim. Hozir videolarni qo'yib o'tib ketaman. Bu ayolda qilgan ishiga men to'g'risi hayron bo'ldim. Juda ham bir ta'sirlandim. Video davomida o'zlaringiz ko'rib borasizlar. Bunaqa ayollar menimcha kamdan kam bo'lsa kerak. Endi oramizda ko'p bunaqa ayollarimiz, lekin bunaqa sharoitdagi keyin ayollar juda kam bo'lsa kerak azizlarim. Keyin erkaklarimizga ham azizlarim, erkak kishi hech qachon yig'lamaslik kerak, ojiz bo'lib qolmaslik kerak azizlar. Sababi erkak yig'lashiga bir majbur qilgan sharoitni o'zi juda bir og'ir sharoit azizlarim. Shunaqa bir azizlar bir oilani bir ko'rdimki, o'zlaringiz ko'rib, kommentariyaga bir izohlaringizni qoldirasizlar deb o'ylayman. Video davomida xudo xolasi ko'rib borasizlar. Bundan tashqari azizlarim, nasib qilsa Andijon viloyatiga, Xonobodga, Andijon shahriga u yerdan bir yetimlarimiz bor, shu ko'mir iloji boricha sharoitini qarab turib tarqatib beramiz. Bundan tashqari naqd pulam beryapmiz azizlarim. Haligi
kim keçek mana Sirdaryo viloyatida mana kecha ikkita oilaga kim kechagi uchun yordam berdi yozlarim. Xorazm viloyatiga mana ham ko'mir ham berdik, ham oziq-ovqatini qilib berdik, ham bolalarning ko'mir kim kechalarini qilib berdi yozlarim. Sababi bu oilada 5 ta farzand bor. O'shaning uchun ko'miriga ham oziq-ovqatiga ham kim kechagilariga ham yordam berib bordi yozlarim. Buxoro viloyatida mana azlarni bizni ko'rib turgan insonlar bo'lsa, men doim karta raqamlarimni, telefon raqamlarimni joylab qo'yib boryapman. Alloh rozi bo'lsin, kecha ham mana 30 ming so'm shu Agrobank kartamga ehson tushibdi. Boriga shukr, lekin shu 30 ming so'm ham 30 million so'mda o'rnini albatta bosadi. Lekin ko'plab insonlar shu kuzatib, ko'rib borib, mana shu mana yetimlarni ham ko'ryapti, lekin bir yordam bergisi kelmayapti shekilli menimcha. Mayli, o'zlarining ko'ngliga, o'zlarining xohishiga havola. Biz hech kim majbur qilib, ularga bir yordam beringlar, mana deb aytmaymiz, faqat dalolat qilamiz. O'zimizning vijdonimizga havola azlarim. Nimagaki, mana kecha kun bugun qaytib kelmaydi, o'tib ketdi azlarim. Lekin bitta narsani men sizlarga aytamanki, bizni Bolajon dunyosi xayriya fondi Imran Uz kanali hech qachon bir orqaga chekinib yoki bir ilojsiz qolmaydi azlarim. Qilayotgan ishlarimiz Allohga tavakkal, bar xayrli qilib bo'lsa ham, albatta bu ishlarni biz davom ettirib ketaveramiz. Faqat ko'rib, kuzatib borayotgan insonlar ozgina bo'lsa ham hissasini qo'shib qolsa, shu bitta jamoa bo'lamizda birga bo'ldi degan narsani. Ham mablag' ham ko'proq bo'ladi azizlarim. Endi bahorgacha, nasib qilsa bahorgacha yetim yesirlarimizni qishdan chiqishligiga bir iloji borcha oziq-ovqatlariga, boshqalariga yordam beramiz bahordan. Shu singillarimiz baribir o'zini ishlarini qilib, oilasini iloji boricha o'zlari tebratadi azizlarim. Bir narsani men yana sizlarga aytaman, guvoh bo'lyapman. Alloh bermagan rizqni azizlarim, Alloh bermagan rizqni hech qachon bandasi qayerdan bo'lsa ham topib ola olmaydi azizlarim. Lekin shunaqa insonlar bor ekanki, Alloh bermasa ham shu rizqni men olaman deb biraligi nafs ochlik qilar ekan, nafsiga qul bo'lar ekan azizlarim. Bu juda xato fikr azizlarim. Alloh bermayaptimi? Demek bu sizga rizqingiz emas. Alloh oldimi sizdan? Demek shuni olish kerak ekan. Alloh berganiga shukr qilish kerak, Alloh olganiga sabr qilish kerak azizlarim. Asosiysi tani joni sog'-salomat. Lekin boylik orqasidan quvib, shu boylik topaman deb borgan sari o'zini hayotini baxtsizlikka aylantiradigan insonlarni ko'rdim azizlarim. Shu videoda ham menimcha ko'rib o'tiribdi. O'zlari tushunib yetadi degan umiddaman. Pul har doim baxt olib kelmaydi azizlarim. Xotirjamlik, tinchlik, sihat salomatlik bu eng oliy baxt azizlarim. Shu bir tomchi suv tomog'ingizdan o'tish bu baxt azizlarim. O'zi siz yalang'och tug'ilgansiz. Hech vaqosiz tug'ilgansiz. Alloh sizga baraka berdi, rizq berdi, boylik berdi. Endi to'xtashni ham bilish kerak azizlarim. Ihson, infoq qilishni ham bilish kerak azizlarim. Azizlarim, endi videolar davomini ko'rib boramiz. Xudo xolasa, nasib qilsa, bir 5-6 kunda Furqat tumanida final bo'ladi. Xatmi Qur'on qilamiz xudo xolasa. Albatta sizlarning haqlaringizga yetim yesir bolajonlarimizni iloji boricha yanvar oyigacha men harakat qilaman. Imkonimga, vaqtimga, mablag'a qarab harakat qilamizki, shu qishdan qiynalmasdan chiqishlariga. Azizlarim, hozir 3 tonna yuklab oldik. Jalil qishlog'iga, keyin 5 katta qishlog'iga boramiz xudo xolasa. Iloji boricha endi sharoitlariga qarab taqsimlab bo'lib beryapmiz. Bolalarni soniga qarab, keyin uy sharoiti qanaqaligiga qarab, aka-ukalari yo'qmi, shunga qarab iloji boricha bo'lib beryapmiz azizlarim. Endi qo'ldan kelganicha. Mana shu hozir Bag'dod tumanidan Rishton shahriga qarab chiqib ketyapmiz azizlar. Shu yanvar oyigacha nasib qilsa shu boquvchisiyu bolajonlarimizni ko'ngli yarimta bolajonlarimizda imkon boricha ozgina bo'lsa ham xursandchiligiga bir hissamizni qo'shadigan bo'lsak, bu albatta yaxshi azizlar. O'sha svetofordan o'nga burilsa kerak menimcha. Shunaqa deb aytdi domla, qorakalar. Mana shu joydan o'nga burilamiz hozir. Shu Jalil qishlog'iga boramiz.
Kızlarım ozi bu Bolajon Dunyosi Xayriya Fondini şu 5 yıl 6 yıl oldun. Janubiy Koreyada oğlum, kızlarım, kuyovlarim birge şu tashkil qilib açıp bemor bolajonlarga yordam qilamiz degan niyatda qilishgandi. Oğullarım ham, kızlarım ham, kuyovlarim hammasi umri ziyoda bo'lsa iloyim. Mana shu ishlarini endi men to'g'risi o'tgan yildan beri bu YouTube'ga olib chiqyapman. Oldin unchalik vaqtim kam bo'lardi o'zim ishlarim bilan. Lekin shu farzandlarim ishini mana endi asosiy vaqtim ajratib, qo'llab-quvvatlab, yordam berib kelyapman. Shu o'g'lim xursand bo'lyapti, qizlarim, kelinlarim, kuyovlarim xursand bo'lyapti hammasi. Bundan tashqari Janubiy Afrikada, Afg'onistonda, Birmada 46 dan ko'proq quduqlar ochganmiz azizlar. Shu quduqlar ochganmiz. Ularga ham shu o'g'lim, keyin Turkiyadagi o'g'lim o'rtoqlari sabab shu Nigerda, Chadda, Birmada, Afg'onistonda shu suv yo'q joylarga quduq chiqarib berganmiz. Keyin Qurbon hayit bayramlarida shu Niger, Chad davlatlariga shu qo'ylarni qurbonlik qilib ehson qilganmiz azizlarim. Bunaqa ishlarim bor azizlarim. Bularga videosini hozirgina qo'yib o'tkazaman, agar iloji bo'lsa bugun, xudo xolasa. Mana shu qishloq. Qiyinchiliklarga chidab mana maktab bolalari ham mana maktabdan qaytyapti mana ustozlari bilan birga qaytib borishyapti mana musofirdagilarimiz bari qiyinchiliklarga chidab shu oilasini boqib mana tirishligini qilyapti azizlarim musofirdagilarga oson emas musofirga borishni o'zi endi bari qiyinda azizlar shuning uchun musofirlarimiz o'zi birinchi o'zi ehsonlari sog' salomat esalomon oilasini boqib tirishlik qilganligini o'zi juda katta bir ehson savob ulardan orttirib keyin mana bizga yordam beryapti bu judayam ulug' savob azizlarim ajrini inshaalloh ulug' qilib beradi qora aka nariga haligi yana bitta oila bor degandingiz o'sha qo'tamiz Ukajonim, shu bir tonnani hisobini oling, Shodiyor. Sizga ham rahmat. Azizlarim, shu Shodiyor ko'mir skeletini o'zi rahbari. Ehsonga o'zim tushirib beraman deb mana biz bilan birga keldi, Ukajon. Mirzoda bo'lsa iloyim. Charchamay barakasini bersin. Rahmat. Bo'ladi. Bo'ladi. Mana bu ikkinchi shu oilamizga ketyapmiz, ikkinchi xonadonga ketyapmiz. To'g'ri, men bu joylarni yaxshi bilmayman, lekin Jalil qishlog'i ekan, Jalil qishlog'i. Mana shu yerdan hozir birlib. Shu joylar azizlarim.
keldik menimcha. Bo'ldi. Bilamizmi ya, gazi bor yo'qmi? Aladi bo'lsa kerak gazi. Lekin xotirjam bilinglar ko'z o'ni. Men hozir ketib turaman-da, ertaga nima qilsa, Shodiyorga aytaman-da, ya'ni o'zlaringiz nima qilib berasizlar. Ko'rdingiz qanaqa sharoitdaligini? Bilasizlar ular. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Hozir bir minut ozgina ko'z o'ni. Assalomu alaykum. Ana yashangina qiynalishdik. Ana. Qani? Shu o'tolaman ko'zonim bo'lsa-na. Azlari mana mash qoldi. To'rtta yetim bor edi qora aka, hozir ikkita yetim bor. Bir qizi bor, qizlar maktabga kirgan, bog'chada, o'g'li ikkinchisi. Yo'q, bo'ldi, mana qora aka. Bo'lsa bunday qilamiz, mana qolganini yana Shodiyorga aytdim, olib qo'yatdi. Ertaga yana boshqa oilalar bor. Ha, boshqaga beramiz. Ustundan shuna qilamiz. Gaz bormi, yo'qmi deyapti. So'rab olaylar. Bo'ldi, bo'ladi, kechonim bo'ladi. Hozir qancha qoldi, qani? Yuring. Bo'ldi, ketdi bo'lsa shu qadar. Ha, uyni yotibdi. Bilasiz? Ha, uyni bilaman. Bo'ldi. Yuraveramiz, so'masin. Eshitib qo'yinglar. Mana azlarim bo'ldi. Azlarim mana ikkinchi xonadonga ham keligini tushirib berdik. Haqiqatan juda ham nochor ekan, qiynalgan oila ekan, lekin hech kim yo'q uylarida. Endi hozir yana bitta nogironi bor, bir yetim oila bor deyapti ukalarimiz. O'shaga qarab ketyapmiz mana. Hozir 3-chi xonadonga ham boramiz nasib qilsa. Bo'l bo'lsin. Assalomu alaykum. Qayasmisizlar, tinchmisizlar? Rahmat, rahmat. Xo'jayinizlar nima kasal ekan xo'jayinlaringiz? Orqamni yaxshi tarjimon qo'ygan. Ha, ha. Bitta joyda yotadi mana. Ha, ha. Birovni ovqatsiz ovqatlanmaydi. Assalomu alaykum. Ko'zingiz yaxshimisiz? Bir kishi bu bilan qarab o'tiradi. Ha, ha, ha. O'shani uchib qilib turasizmi ozgina? Mayli. Ko'zingiz yaxshimisiz? Gapirmaydilarmi? Gapirmayam qo'ydida. Ha, ha. Sizlar qarang. Bir davolatgani harakat qilib ko'rdilaringizmi? Endi har oylik chinasini qilgizyapmiz. Doktorlar shu holda biz ham saqlab qolamiz degan. Ha. Orqani chirab ketganda qurib atroflari. Ha. Shu holda saqlab qolamiz. Agar chinasini vaqtida qilsalar edi ekan. O'sha har oy nepatologga ham u yaymadigan tarafda nima bu? Azamaka degan doktor. O'shaqa har oy olib borib olib kelamiz. Seni mana endi bildik, shu ukalarimiz sabab bizlarga sizlarni hollaringizdan xabar olmaganmizdi, bilmaganmiz. Bunday qilamiz, seni men telefon nomerimni olib qolasiz hozir. Keyin mana shu videoga o'zlaringizda keyin menga hali uskartingiz bormi? Hali qanday kimdir yordam beraman desalar, telefon raqamlaringiz bilan shu videoga qo'yib ketaman. Yaxshi insonlar ko'rib turgan bo'lsa, balki yordam berar. Bo'lmasam o'zimiz yordam beramiz. Bitta o'zim ishni obodonlashtirishda ko'klamimda ishlaymanda, yarim 75 bo'lib ishlayman. 8dan 3 gacha ishlayman. Albatta kelaman, ovqatlantirib yetib ketaman. O'zim ovqat. O'g'limiz bor, 4-chi sinf, kelib o'zi 9 soat maktabdan kelganda ertalab o'qiydi. Bo'laman mana. Rahmat sizga. Yo'qdi shunday. Rahmat sizga. Xudo shukrsina bo'lsa ham iloyim. İloyim, iloyim, mana shifosini bersin. Uzoq umr ko'rsin iloyim deyman. Rahmat. O'zlaringiz mana xursand bo'lyapti mana. Qarang, siz gapirganingizni eshitib xursand bo'lyapti. Yaxshi qaryaptimi ko'zon? Senimiz yaxshi qaryaptimi sizga? Xursandmisiz axir? Rozimisiz? Mana iloyim, Xudo xolasi yaxshi qaraydi. Biz ham qarab turmaymiz endi, shu yaxshi insonlarni birga nasib qilsa, kurashamiz nasib qilsa birga endi. Xo'pmi? Mayli. İlohim, dardiga shifo ham bersin Alloh. İlohim, shifosini beradi Xudo xolasi, Allohga yozsin. Bitta farzandingiz bormi yo? Bitta farzandim, kattam qizman ko'chada. Qo'zaloq qilyapti. Ko'cha shipiryaptimi? Ha, ha. Katta farzandim, kichkina shu 4 sinf. Shu siz bitta siz oilangizga? Men oilgam buni o'tgan yil umrbodlikka pensiyaga chiqqan 935 ming olamiz. Ha, shu bilan tirishlik qilyapsizlar. Xudoga shukr, yaxshi insonlar bor, qarab turishmayapti, yordamini, ehsonini qilishib, qo'ldan kelgancha qaralashib turishibdi. Mana o'tgan yil ham men nimadan sertifikat orqali 100 mingga ko'mir olganmiz. Qishi bilan yaxshi insonlar, tadbirkorlar bor ekan, ko'mirimizni olib kelib berib turishdi. Ha, rahmat. Savob uchun olib kelishdi. Nima qilishdan istirom chiqib qo'yganmiz mana. Yaxshi insonlar ko'p, seni faqat endi yaxshi insonlar bor ekan. Xabar topsa bo'ldi bu insonlar.
shunaqa. Senim rahmat sizga ham. Agar qarang, xotirjam keyin tashxisini gaplashamiz. Qanaqa dori-darmon kerak, nima kerak? Bu narsani keyin bolalarning kiyimlari maktabga bormi yo'qmi qishki? Bormi? Kiyimlar bor. Ha, mayli. Hozir o'z ko'mir oladilaringizmi, olmadilaringizmi? Yo'q, hali vaqtimiz bugun yo'q edi. Mana shu 1 tonnadan ko'proq ko'mir, menimcha 1.5 tonna bo'lsa kerak, senim. Yaxshi akamlar yozdogan edi, ulardan olib chiqib ishlatyapmiz. Qayoqdan kelgan? Olishlar to'g'rilardi, pulga olmagin, nima qilgan? Rahmat. Ulardan olish deb, rahmat. Shunchalik akam bor ekan, ayam bo'lmaydi. Ha, akam o'zi men yo'q bo'lsam qarab turadi, deblar. Nima yegisi kelsa olib chiqib yegizdiradi. Narsalarni ham uzmaydi akam. Rahmat. Bu videoga hali qo'ysa, YouTube kanaliga qo'ysa qarshiligingiz yo'qmi axir, senim? Yo'q. Nima desam bo'larkan, bu soxta bas hozir. Yo'q, yo'q, demoqchiman ekanligi, uyalib, xijolat bo'lib, endi unaqa xijolat bo'lish kerak emas. Nimaga? Agar biz ko'rsatib bermasak, bir yaxshi insonlar bar xabar topmaydi. Mana hozir men ko'mir tarqatgan kelgandim. Shu mahallamizda ukalarimiz bor ekan, aka bir shunaqa oila bor deb aytgani uchun keldim mana. Agar aytmasa bilmaymizdi. O'sha shu shunaqa bo'lib. Mayli, demak qarshiligingiz yo'q, YouTube'ga joylab qo'yaman. Karta raqamlaringiz, telefon raqamlaringiz. Xo'p, xudo xolasi. Mayli, mayli. Uzoq umr ko'rsin deyman, faqat umr tilaymiz bunga. Bolalar maqtiga sog'ib ketsin deb harakat qilyapmiz. Rahmat senga. O'tirmayapmiz misol. Rahmat, rahmat senga. Rahmat. Shunchalik nima qilinyapti? Sizlar sabrlaringizga rahmat. Shunchalik qaraganingizga rahmat. Kejon, ancha bo'ldim gapirmay qo'yganlariga. Salkam 6 7 oy bo'ldi. Non sal gapirib turardi. Gapirmay ham qo'ygan. Ayam ham yonida bo'lardi. Bir xil payda ham endi boshqa joyda ham endi akamlarga kirishi bor. Xolaman, xolaman kasal itga borib kelishi bor. Shunchan. Iloji bo'lsa e'tibor qilib, ayam ham rahmat, boriga shukr. Mayli. Shunchalik bo'ladi. Seni tanimayotgan qiz borki, mo'lisha go'zal mayli, xudo xolasa nima qilamiz? Chaqindi qizmi? Leyla ham baqara boring. Mən şu telefonu düşüb turur qızım. Mən gəlin. Antaşqa gəlin. Sizə göstərməyimiz qızım. Heç hicabat olmayın qızım. Qani siz iyi mənə. Telefon düşəsiniz. Şu telefonu düşürsüz mən deyə düşüb turursunuz. İndi ayağımı içib çıxamadım. Dadınızla yaş qarıyasmı axır? Mən soruşmadım da şu soruşub qoyay deyib mən. Gözəl. Doğayım. Yaxınlıq kimi olur mənə. Yaxınlıq tipə çıxıb olur. Doğasan nəsə yaxşı olardı. Nəsə qısa oturmur. Gözləriniz hamısı nə mənim? Yaxshi ko'zlar. Ha, ko'zlar yaxshimi? Hozir nima bo'lganiga hayajonlanaman. Ha. Mana bu yerga singlim kel. Bir yoqqa kel o'rinda. Shunda. Anita 2 million so'm pul. Singlim. Shu bolalaringizga kiyim-kechak, qizlaringizga kiyim ukam dori-darmoniga qilib, xudo xolasa. Ha, rahmat. Nima qildi? Omadingizni bersin. Bizga beribsiz, Alloh sizga bersin. Ko'p bir meg'ub bergan bo'lsa, mingni berib farzandlaringiz rohatini ko'rib, baxtli kamolatli inson bo'lib yetishing loyim. Omadlaringiz bersin, Allohim. Kejonim, yig'lamang. Xudo xolasa sizga yaxshi bo'ladi hammasi. Xudo xolasa hali yaxshi bo'ladi. Biz ham endi xabar topdik-da, mana sizga kech qolibmiz, lekin xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi, bo'ldimi? Bo'ldimi? Sizning o'sha telefon nomerini olasiz. Shu dori-darmon qachon bo'lgan bo'lsa ham nima qilasizlar? Qizimizga, mana haligi ukalariga iloji boricha haligi odorada yordam berib turamiz. Kiyim-kechaklarni maktabga tortindim, yetib yurmasin deb. Rahmat, shunchalik. Yaxshi, rahmat, iloji. Rahmat. Sizning o'yin, qo'shqaringiz bilan qo'shqa qaringiz. Mayli, rahmat. Ukajonim, hech yig'lamang. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Bir men iloji bo'lsa harakat qilaman. O'zi bitta joyda bo'lib qolib, nimaga buna bo'lgan? O'sha orqa miya sudirga berar ekan, men oldin sudirga berishni boshlagan, epilepsiya. Ha. Keyin shuni 1 yilda bo'lib, 6 oyda bo'lib o'zimizni xullarda davolatdik, lichinelarni uchun nima qildik-ku? 2019 ham orqa miya yaxshi edi. Keyin 2021 kishi aynib 20 da, karantin payt doktorga borib tekshirtirsak orqa miyani qurib qo'ygan deb nima qilaman dedi, tashxis qo'yildi. Salsa yuradigan odam ham shu 2020 dan yurmaydigan salsa nima ham qilmay qo'ydi-da. Mana 21 dan beri davolanib yotamiz.
bir yılda boramiz. Chunki bir 6 oyda davolatishda iloji yo'q. Sababi men ishdaman. Bunga men uyda bolalarga qaragani ham bo'lsam, buning yonida bir kishi turish kerak. Ammo bahorda borganimda sal-sal qadam bosgan. Yurib qolgan doktorda nima qilib yana nima bo'ldi? Endi bir kishi doktorxonada misol o'zim qaragan o'shanda otpuska olganim uchun yetalab bir nima qilganman. Hozir arabacha oldik davlat tomonidan berildi arabacha. O'tirgisiyalik ko'p o'tirmagan, boshqa qilmagan to'liqib bo'lyapti-da. To'liqib nima bo'lyapti. Hozir duh kecha kuni ham skori chaqiruvdi kelib. Orqam anaqa bosh miyaga o'tirgan yotgandan birdaniga o'tirsa kislorod yetmay qolar ekan. Ko'kar buzdan ketib qoladi dedi. Ketib qoldi shu kuni ham. Endi ehtiyot bo'lib ora-orada olib chiqib aylantirib turaverasizlar-da. Nima qilib? Nima qilib? Mayli senim. Shu bilan ora-orada onam. İlloy mayli. Xoriga shukr. Xush bo'lsin qilsin. Siz endi Bag'dod tumanida o'sha obodonlashtirish ishlayapsizmi? 75. Oldin nima ish qilganlar ukalarimiz? Oldin kottejda ishlardi. Ha. Undan keyin mana 2019-dan martdan shu dekabrgacha nimada yurdi. Toza hududda ishlagan. Ha-ha. O'sha toza hududda ishlaganda boshlaganda bilintirishdi. Ha-ha. Bilintirishdi boshlab o'sha ish qilyapti turib kelganda uydan yozilib qo'ygani ham bilmay qolardi-da. O'sha shunaqa bo'lib o'sha yerga ta'sir qildimi bilmayman. Sizim sorta. Endi ayamga ham rahmat, akamga rahmat shunchalik. O'zlari yordamini ham yetdayman. Akam ayniqsa jigari uchun jonini bergisi kelardi. Rahmat, rahmat. Akamni qilar, nima yesamki har kuni uch mahal, to'rt mahaldan xabar oladi. Iloji borsa o'z yonida o'tiradi ham. Men yo'q bo'lsam boriga shukr deyman shu akamlarda. Shu yaqinlarda boriga shukr shunaqa paytda bilinadi-da. Bir xilgi payt ayamga ham yonida o'tirmayman. Bor, aynalib keling deyman-da, lekin ko'rib o'tirib siqilavermasin deyman-da. Shodiyor o'rtog'ingiz bo'ladimi sizga? O'rtog'im. Sindoshingiz bo'ladimi? Ukajonim rahmat mana qanaqa joyga olib keldingiz. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Singlimning qo'liga 1-2 million pul berdim. Ular dori-darmonlariga, keyin o'g'lim qizlarini nimalariga, kiyim-kechaklariga. Keyin Shodiyor doim xabardor bo'lib turasizda, nomerim bor sizda. Mana shu YouTube kanaliga ham iloji bo'lsa joylab qo'yaman-da singlimning kartasini, uskartini. Keyin telefon raqamlarini. Nimaga kimdir yana bir yordam bermoqchi bo'lsa, aloqaga chiqishaveradi. Rahmat. Har oyda davolanganda iloji bo'lsa men bilan xabarlashib turasizlar. Bo'ptimi, ukajon? Rahmat sizlarga. Mayli, ukajon. Iloji. Rahmat. Onun gaybeden dolduysa Allah'ın manadallarına hazır var nezeri sağsın gayrela bom gaybeden halalı farkıdan birsin tüm mütçelen de sağ ürülen de uzaksın ilahi beni bulamda yoklap kimsele her bir kademlerine erci sağfın Allah gözü gaybeden dolduysa perverdi garın yüzlerin de yarık kısın tüllerin de uzun kısın perverdi garın biz işkes yürünler ilahi beni hem bulam sağ salamet bollarga baş mısın menşilerge baş ege bu benim oturuştu Allah sizni so'rayman. Her bir qadamdan rozi bo'lar, rahmat, tanjollar, sog' umrlar uzoq bo'lsin. Mayli, uni zo'r xudo xolasi. Ukajonim, hammasi yaxshi bo'ladi. Qari yaxshi insonlar o'rtalaringiz bor ekanki, sizning holingizdan xabar olyapti. O'rtalarga ham rahmat, Fahriddin aka ham xabar olyapti. Başka ortalar kelaman. Nimaga deganingizni mana shu Furqat tumaniga o'tib ketyapman singlim. Iloji borcha borcha xabar olaman. Xudo xolasi, bo'ptimi? Mayli, ukajon, sog' bo'ling, mayli. Hammamiz duo qiling, bo'ptimi? Ukajonim. Mayli. Murta yig'lama, bo'pti. Sog' bo'ling. Ota-onangizga rahmat. Rahmat. Shu ukamga rahmat, shunaqa qilib meni olib kelganiga rahmat. Mana singlim bo'lsam, xabardashib turamiz, xudo xolasa. Bitta duo qilib bering bo'lsam, shu Azizxon degan ukalarimizni,
Toshkent ülkelerimiz kömür ihsan qilganlardi. Endi bizni sizni ko'rib turgan bir yaxshi insonlar mana xudo xolasa nasib qilsa yolg'izlatib qo'ymaydi singlim. Bir de duo qilib bering singlim bo'lsa. Bizga ihson qilganlarning umrlari uzoq bo'lsin. Yaxshi, nimaki yaxshi niyatlar bo'lsa, iloy niyatlarga yetsin, yetsin iloyim. Hojatdan hojona bo'lsin, farzandlarining baxtkamolini ko'rsin. Hech qaysi inson kasal bo'lmasin iloyim. Bemorlarimizga ham shifo bersin. Bizga nimaki yaxshi niyatda shunchalik yordam berishibdi, mehr murovatini ayashmabdi. Iloyim, qo'ylagan yaxshi niyatlarga yetib, Alloh yo'q to'kilganlarni o'rnini to'ldirsin. Bizga birini bergan bo'lsa Alloh ularga mingni bersin. İlahim, bekami ko'zga yaxshi hayot kechirsin. İlahim, topkanlarga Alloh barakasini berib, rizqlari ulug', martabalari ulug' bo'lsin. İlahim, bizga shunchalik yordam berishibdi. Aziz xonakalarim, aziz xonakalarga, sizlarga ham kattakon rahmat. İlahim, umrlari uzoq bo'lsin. Bizni shunchalik o'ylab kelishibdi, yordam berishibdi. İlahim, tan jonlari sog' bo'lsin. Amin. İlahim, ota-onasini hojatda hojona qilib yursin. O'zlarining ham farzandlarini baxtkamolini ko'rsatib, az avliyo bo'lib yursin iloyim. Martabalari ulug' bo'lsin Allohdan. O'zlari Alloh akbar. Ukajon juda ham bir haqdor oilaga olib kelibsiz. Alloh umr ziyoda qilsin sizlarni. Haqiqatan juda ham haqdor ukajon. Shunaqa mana insonlar bor. Bilmadim. Nimada mana azlarim ko'mirni tushirib qo'ydik, xudo xolat. Opajon buni bir joyga taklagani, keyin bolalar chaqirsangiz yordam berib so'radi. Qiynalmanglarda, nima qilib? Mana. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, barchalarga xayrli kun tilagan holda mana bugun mehmonimiz o'laroq ukamiz Nodirbek tashrif buyurgan ekanlar. Bu ukamiz bizni faoliyatlarini ancha bo'lmasa ham safga bir oy davomida kuzatib turibmiz. Ularni mana yaxshi futbolchi va Koreyadagi aktiv o'zbeklar qatoridagi bir yaxshi ukamiz qatorida bilamiz. Va mana bugun bir yaxshi tashabbus bilan chiqayotgan ekanlar. Ya'ni hozirgi qadar bilasizlar Koreyada O'zbekistondagi yoki Janubiy Koreyadagi qaysir muhtoj insonlar uchun xayriya fondi tashkil etayotgan yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimiz haqida ko'p ma'lumotga egasizlar. Va Nodirbek shu yo'nalishda, lekin bir boshqacharoq bunga yondashgan holatda aynan bolalarni qo'llab-quvvatlash xayriya fondini tashkil etishdi. Otalari bilan shu Farg'onani o'zida bu yerda o'zlari O'zbekistonda otalari bir rasmlarni ham videolavhalarni ham bir ko'rgandek bo'ldik. Juda ham ajoyib ish, juda ham o'zi bizga shu masalada murojaat qilayotgan barcha birodar do'stlarimizni takliflarini eshitganimizda bag'oyat xursand bo'lamizki, shunday insonlar bor ekan. Ya'ni muhtojlarga bir qaysidir tomonlama yordam bera oladigan va bunga befarq bo'lmaydigan va boshqalarni ham bu narsaga e'tiborli bo'lish iltimos talab qiladigan tashabbuskor yurtdoshlarimiz borligidan xursand bo'lamiz. Shu qatorda shu kamtar ukamizdan bu boshlayotgan ishlarini eshitib xursand bo'ldik va sizlarga shu joyda bir narsani aytishimiz mumkinki, bu narsani barcha har doim ta'kidlayman, u ham bo'lsa xayriya tashkil etayotgan insonga biroz e'tibor beringlar. Sababi siz qilayotgan xayriya ehson ayni joyiga, ayni makoniga yetib boryaptimi? Ayni muhtoj inson o'sha narsadan bahramand bo'lib sizni bir savob amallarga ko'mayaptimi? Va ayni shu narsaga e'tibor bo'lishlarini doim so'rayman va bu insonni shaxsiyatini, o'zlarini yaxshi bilganligimiz uchun shuni bir kafeli bir o'laroq shu video murojaat qilishni xohladik. Azizlar, mana Nodirbek bolajonlar xayriya fondini tashkil etishdi va bu hozir tor doirada bo'lsa-da o'z faoliyatini boshladi, lekin niyatlar katta, niyatlar yuksak. Xudo xolisa shu Koreyadagi vatandoshlarimiz yordami bilan O'zbekistonda tibbiy, moddiy har tomonlama bir e'tiborga, yordamga muhtoj bo'lgan vatandosh ukalarimiz, singillarimizga yordam qo'lini cho'za oladigan tashkilot bo'lishligini niyat qilib qolamiz, duo qilamiz va ishlaringizga albatta rivoj tilaymiz va barcha vatandoshlardan bu narsada shijoat ko'rsatishliklarini so'rab qolamiz. Sababi xayriya ehson bu faqatgina bu dunyo uchun o'sha insonni
yaxshi anaqasi uchun emas, balki sizning oxiratingiz, uning bir mol-mulkingizni bir himoyasi o'laroq bir yaxshi amallardan hisoblanadi. E'tibor be'tibor bo'lmaylik, qo'limizdan kelgancha moddiy ham ma'naviy yordamda qo'llab-quvvatlashda bo'laylik. Nodirbek, sizga muvaffaqiyatlar bu ishda, o'z rivojini olib, xohlasa vatanimizga, shu muhtojlarga manfaatli bo'ladigan bir kichik emas, juda katta bir jamoa bo'lishini tilab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli Bolajon Xayriya fondining Koreyadagi Nodirjon ukamiz bilan birgalikdagi a'zolari, saxovatpesha, saxiy insonlar, mashhur fond tashkil etilganidan juda mamnunman. Rahmatulloh akam boshchiligida, hamda ularning o'g'illari Nodirbek, hammalardan Alloh rozi bo'lsin, shu yordam berayotgan mablag'lar to'planishi sababchi bo'layotgan insonlarni Alloh topganiga barokatlar ato etsin. Inshaalloh o'zi ajr savobini bersin. Qiyomatda boshlariga soyabon qilsin. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum. Mana meni yonimda o'tirgan ukam Nodirbek, bir oy oldin shu bolalar xayriya fondi, bolajon xayriya fondini boshlabdilar. Mana pulimdan kelgancha barcha yordamim ayam emaslarim, ozgina mehrlaringni beringlar va bolajon xayriya fondini yaxshi olib borishingizni va bolajonlarga ozginagina mehr berib, yaxshi yordam berishingizni tilaklashman. Omad tilayman. Mana qo'limdan kelgancha yordam beraman. Azizlarim, ozgina mehrlaring shu bolajonlarga katta bo'lib boradi. Yordam beringlar. Rahmat. Amin. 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 Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Yaşili kervan olarak almış olduğumuz vekaleti kesmek üzere kasap kardeşimize veriyorum. Vekkeltü. Aldım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Azlarım mana ko'rdilaringiz, qanaqa oilalar bor. To'g'risi juda ham bir nochor, bir g'arib, miskin insonlar bor. Bu insonlarning rizqini Alloh taolo siz bilan men orqali shu sizga menga bergan bir rizq orqali berib qo'ygan azlarim. O'zimizdan orttirib iloji boricha, imkonimiz boricha ixlos bilan azlarim, agar bu insonlarga yordam beradigan bo'lsak, bu ham bizi bir insoniylik burchimiz, ham bu dunyomizga ham oxiratimizga ham olib ketadigan bizi bir yaxshi amallarimizdan biri bo'ladi azlarim. Alloh agar bizi gunohlarimizni kechirishligiga juda ko'p sabablarni qilib qo'yganki, bularning ichida biri shu ihson, infoq qilish, sadaqa qilish, xayriya qilish azlarim. Azlarim iltimos qilaman, bu ukamizni ko'rdilaringiz, bu singlimizni ham ko'rdingiz, shu singlimizga ham rahmat, ukamizga ham rahmat, shunchalik mana dard bilan kurashib, sabr qilib yotibdi azlarim. Be'tibor qoldirmaysizlar degan umiddaman. Yana bir 3-4 kundan keyin xabar olamanda, umid qilamanki, shu singlarimizni karta raqamlariga qancha mablag' tushadigan bo'lsa, qancha yordam bo'layotgan bo'lsa, xudo xolasi yana sizlarga bir holdan xabar olib kirib, sizlarga iloji boricha bir ma'lumotlarni berib boramazlarim. Mana o'g'lim Nodirbek ham mana Afrikada oddiy bittagina qilgan ishlaridan ozgina bo'lsa ham hali bir lavha qo'yib o'tib ketdim. Mana qanaqa insonlar qanaqa joylarda yashayapti. Afrikadagi shu Niger davlatidagi bir qishloqqa suv yo'q joyga shu o'rtoqlar bilan birgalikda bizi O'zbekistondagi yaxshi insonlarda zakotlari orqali quduqdan suv chiqarib berdi azlarim. Bunaqa ishlar juda ko'p, lekin har birini qo'yishga bir imkonimiz ham yo'q, vaqtimiz ham yo'q. Imkon bo'lganda bir yangiliklar bo'lsa, sizlarga albatta yetkazib, ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Azlarim, ko'plab mana singillarimiz, ukalarimiz, opalarimiz, akalarimiz, yosh ulug'larimiz, mana musofirdan ham har doim o'zimga ham telefon qilyaptilar, Alloh rozi bo'lsin. Shu ehsonlarini qayerga yuborishliklarini so'rayaptilar. Bizi bir donagina Zbir kartamiz bor, Mirjalol Muzaffar o'g'li azizlarim. Shu Zbir kartamiz har doim shu bemor bolajonlarga ham, muhtojlarga ham, miskinlarga ham qo'yib boriladi. Kim nima niyatda bir ehson qilayotgan bo'lsa, Alloh taolo ko'rguvchi zot, bilguvchi zot azizlarim. Niyatlaringizni inshaalloh ijobat qiladi. O'zimni shaxsiyimga hech kimga ham aka mana shunaqa yoki o'g'lim yoki uka shu oilaga, shu haqdor oilaga deb o'zlaringizga cheklarni yuborib qo'yishyapti. Men iloji boricha haqdorlarga sizlar omonatlaringizni yetkazib beryapman azlarim. Allohga munosabatlaringizni omon qilsin. Nimaki niyatingiz bo'lsa, ko'pi bilan, ulug'i bilan inshaalloh ijobat qilsin. Umrlaringizga, rizqlaringizga, mollaringizga barakat to'ysin inshaalloh azlarim. Har doim bir yaxshi yo'lda birga bo'laylik. Uzoq umr ko'raylik azizlarim, mazmunli, huzurli umr ko'raylik azizlarim. Yomonlardan, balo-ofatlardan, quruq tuhmatlardan, bemahal o'limdan, baxtsiz hodisalardan, sharmanda shamasob bo'lishdan o'zi panohida asrasin Parvardigorim. Har doim yaxshilarga yondosh tursin, yomonlardan uzoqlashtirsin azizlarim. Yomonlar qolmasin azizlarim. Bolajon dunyosi xayriya fondi Imron uskanada barcha insonlarni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Allohga munosabatlaringizni omon qilsin.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağ olun, bu lazlarım.